Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, mana yaqinda xabar ilova Yusmon mana muhabbat qo'shig'ini ikkita qizimiz bitta gitarasini kuyladi, juda ham trendga aylandi. O'sha gitarasimizga Yusmon bitta gitara, ikkala qizga 12 Pro mi yoki iPhone mi nimadir beribdi. Endi jar bizga 12 shart emas, X ham bo'laveradi, X Max'ni farqi yo'q, gitarani tozasi ham shartmi. Xullas kalam bizdan bir harakat. Xullas maqsad mana shu bolaga bitta gitara olib berish. Menga bitta normal telefon. Bitta normal telefon olish. Ketdik. Muhabbat ne desen kimdir ardoq, ishqning ko'chasida qizil yanog'im, she'r yozay desam do'q titrar barmog'im, seni yaxshi ko'rar edim muhabbat, gulxona bu uchrashuvlar yodimda, baxtdan rosa quvonganim yodimda. Ammo mangu qolmading ku yodimda, seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimda xato, kimda ayb, bilmayman, bilmayman. Yodga tushsam yoding dildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Do'stlar, mana ko'rdilar, ha, hozir mana shu ikki bolaga buvinga gitara zarur ekan, unga normal telefon zarur ekan, shuning uchun layklarni bag'alatib boshlanglar, tezroq yetib borsangiz, yuzim olma ko'rib, yuzim olma ki, bular chaqirib, bitta gitara, bitta telefon paketcha. Bunday qiladi yuzim. Senlarga buyuraman, iltimos qilaman, qayt qo'shiq emas. Qo'shiq emas, tushunishingiz kerak. iPhone beraman, senga yaxshi gitara beraman. Telefonlaringni olib, gitara kimdir olma, yana aytsin. Qayt telefon ishlatib olmaysan, gitara cholaradi deb o'tirsan bitta. Albatta hazil do'stlar, albatta bular barchasi hazil, albatta gap yo'q, mana shunchaki o'tirib hazil huzur qildik, lekin o'sha qizlarga gap yo'q, mana omadini bersin. Xullas do'stlar, hammasi hazil, yana har xil noto'g'ri tushun, har xil fikrlar, kommentariyalar yozib ketmasdan, prosta sizlar kayfiyatdan ko'tarishmasangizda bir 3-4 minutli bo'lsa ham chiroyli video qilishga harakat qildik. Har doimgidek men Ahliddin hamda Abdulaziz va qatta o'tirib degan fikr bo'lishi. Vo, reklama ketdi mana. Zo'r burgerda o'tiribmiz do'stlar, kelinglar, zo'r burger juda ham zo'r. Shuna kelsanglar, mana shunday gitaristlarimiz muhabbat ne desang ko'ngil ardoq deb qo'shiqlarni kutib olishadi. Xohlagan qo'shiqlar shunday 10 ming so'm berasizlar, xohlagan qo'shiqlar aytib beradi. 10 mingmi, 10 mingmi, 15 ming. 15 ming ekan, o'zi stavkamiz ko'tarilibdi. Assalomu alaykum.